Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nereden siz? Тазарас. Присмоки bo'ldimi? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingizda okang. Chiroyli aytib berdikmi? Законник. Yine Hazarsi брата 2 мост прицеп yasab berdik. 15lik Lasetti balon. Yine швеллер lardan yasalgan, taglari yine amortizator ресор bo'ladi. Tentlari olinib qo'yiladi. Damaza yasab berdik. Damaz фаркоп lar bilan установка etib berdik. Oldindan mol kallasini chiqarib turadigan joyi ham bor. Kimga shunaqa прицеп lar kerak bo'lsa, shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon etaverasizlar. Manzillarimiz Drujbada Damazota 70. Yine ikki мост yasab berdik. Ag'a, чётко man ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Obunachilarga, klientlarga nima deysiz? Tavsiya ayting. Zo'rang. Yaxshi, yaxshi kunlar ishlating.